Barchalarga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Abbos Vlogs kanali do'stlar. Bugungi videorolikimiz Telegram kanal va guruhga o'zbek aktiv obunachi qo'shish haqida bo'ladi. Juda ko'pchilik obunachilarimiz bu haqida so'ramoqda, yangi videolar. Do'stlar, video boshlashdan videomizga maksimal like bosing deymiz va kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta obunani bosib qo'yishni unutmanglar. Chunki sizlar qidirayotgan barcha turdagi foydali va content maker videolar bizning kanalda topishingiz mumkin. Demak, tayyor bo'lsangiz do'stlar, unda ko'p kuttirmasdan videomizni boshladik. Birinchi qilgan ishimiz Telegram kirib olamiz va Telegram kirganimizda ushbu bot bizga kerak bo'ladi. Ya'ni ushbu bot orqali biz Telegram kanal va guruhimizga o'zbek aktiv obunachi qo'sha olamiz. Buning uchun biz hozir botimizga startni bosamiz. Bosganimizdan so'ng esa bu yerda o'zingizga kerak bo'lgan tillarni tanlab olasizlar. Men o'zbekchani tanlab olaman va birinchi kirganingiz uchun sizlarga har doimgidek 2 rubl bonus beradi. Buni haqida videoni birinchi qismini ham chiqarganman. Xo'p, okta bosamiz va bizga mana shunaqa 6 ta kanal tashlaydi. Endi majburiy a'zo, chunki bu shuni orqasidan daromad ko'radi kanalga ham homiyliklar ishlash uchun. Xo'p, buni bitta-bitta a'zo bo'lib chiqamiz 6 ta kanalga va videoni davom etamiz. Va 6 ta kanal guruhga a'zo bo'ldik va bu yerda tasdiqlashni bosib olamiz. Tasdiqlash bosib olganimizdan so'ng esa biz avtomatik ro'yxatga o'tdik va mana bu yerda admin egasini o'zi golus tashab qo'ygan qanday ishlash haqida. Bu yerda o'zim ko'rsatib o'tgaman, sizlar yana qilishlar shart emas. Bu yerda asosiy bo'lim mablag' yig'ish bilan buyurtma bo'limi bor bo'ldi. Bu yerda qolgani hisob, ya'ni pulga hisob to'ldirib o'ynash, hisob qilish, ya'ni to'ldirib zakaz berish. Menimcha bu videomiz temasi tekin bo'lgancha biz sizlarga tekinga urib ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda bizda birinchi qilgan ishimiz mablag' yig'ishni bosib olamiz. Bu yerda referral bo'limi bor, mana bu yerda. Referaldan ro'yxatga o'tsa 2 rubldan beradi. Do'stingizga mana shuni ro'yxatga o'tsangiz, kanalga a'zo tasdiqlash bo'lsa bo'ladi. Avtomatik sizga 2 rubl tarqatadi. Bundan tashqari bu yerda qolgan narsa guruhga odam qo'shish bo'limi bor. Bu yerga kerak emas. Bonus bo'limi har kuni 24 soatda bir marta bosib tursanglar, sizlarga mana shunaqa maksimal 1 rubldan 0,1 rublga bu yergacha shunday ketadi. Bu yerda topshiriqlar bo'limi ham bor. Instagramga obuna bo'lasizlar va bajardi bo'lib bosasizlar. Bu yerda asosiysi bunaqa narsa kerak emas. Sizlarga eng keraklisi buni qilib o'tirmanglar. Mana bu yerda obuna bo'lish bo'limi bor. Bo'ldi. Eng asosiy glavnisi shu. Bu yerga kirasizlar va kanalga o'tishni bosasizlar yoki shu yerda obuna yoki shu yerga kanalni qilasizlar yoki kanalga o'tishni bossanglar. Mana o'sha zakaz berganlar turadi mana. Bu yerda ana shu kanallarga a'zo bersangiz, sizga qancha miqdorda pul beriladi. Bu yerga kanalga o'tamiz. Tak. Bu ariza ekan. Xo'p, kanalga o'tamiz. Qo'shilishni bosamiz. Bosganimizdan so'ng esa tasdiqlashni bosamiz. Mana bizga obuna bo'ldingiz 1 rubldan beradi. Har bitta kanal a'zo bo'lganingiz uchun, kanal guruhga a'zo bo'lganingiz uchun sizga 1 rubldan bonus beriladi. Bu yerda botda minimal obuna bo'lish, obuna zakaz berish 10 rubl bo'ladi. Ya'ni 10 ta odam zakaz qila olasizlar. Kanalga o'tasizlar. Qo'shilish uchun ariza, mayli arizani tashlab beramiz. Ya'ni obuna bo'ldik, yana bizga rubl beradi. Men hozir 10 rubl qilaman, videoni davom etaman. Va mana do'stlar, 10 rubl qilib oldim va bu yerdan sizga qayta start bo'lim bosib, mana bu yerdan hisobim bo'lim bosib tekshirib olsanglar ham bo'ladi. Mana hisobimda 10 rubl bor, umumiy obuna 8 ta dona. Lekin obuna bo'lgan kanallardan chiqib ketib qolsangiz, sizdan minus ayriladi. Shuning sabab minus taraf bor. Bu yerda asosiysi bir-birlan kanalga a'zo bo'lish. Bo'ldi, shu botda ishlash maqsadi shu. Bu yerda endi sizlar nima qilasizlar? Bu yerda buyurtma berish bosasizlar. 10 rubl yiqqandan keyin minimalga 10 rubl. Obunachi 1 rubl bosasizlar. Bosganingizdan so'ng esa sizda mana bu yerda so'raydi. Nechta odam obunachi ko'paytirib xohlasangiz bitta kiriting. Bitta obunachi narxi 1 rubl. Bu yerda eng kam buyurtma berish miqdori 10 dona ekan. Bu yerda siz aytganingizdek 10 tani yozasizlar. Nechta misolchi kimdirlar 100 ta yiqqandir, 100 rubl yig'adi, kimdirlar 50 rubl yig'ish mumkin. Men hozir minimalga ko'rsatib o'tib va mana bu so'rayapti. Kanal va guruhingiz ommaviy holasini yozib yuboring deyapti. Men kanal ochdim hozirgina. Isbot ko'rsatish kerak обязательно video ochgandan keyin, video olgandan keyin. Xo'p, 1 daqiqa. Mana bu mening kanalim, yangi ochdim. Xo'p, avvalod nusxalash olib, bu yerga boyagi botga boyagi havolamizni yuboramiz. Kanalimiz havolasi yoki guruh. Bu kanal guruhga ham a'zo qilaveradi. Endi bu yerda siz kanalga admin qilish bo'limini bosasiz. Nimaga? Agar admin qilmasangiz, bot chunki bot tomonidan qo'shib boriladi. Agar admin qilmasangiz, bot ko'ra olmaydi. Botdan odam qo'shilyaptimi, yo'qmi? Shu sababli admin qilish kerak. Admin qo'yishni bosamiz.
Bo'ldi. Admin qilganimizdan so'ng esa biz bu yerdan tasdiqlashni bosamiz, tekshirilmoqda deydi va bajariladi. Iloji boricha kanalda, guruhda ariza, ya'ni qo'shilish arizani yoqib qo'ymaslikni so'rab qo'yaman. Iloji boricha yoqmanglar, shunisi oson bo'ladi. Mana bo'ldi, menimiz qabul qilindi, zakazimiz. Bu yerda siz ko'rishingiz mumkin. Endi obunachilar ro'yxatini bitta bosib, boshlashni bosamiz. Bu yerda ko'rib tursanglar bo'ladi. Obunachilar qo'shilyaptimi yoki yo'q degan. Mana uje 2 ta obuna qo'shildi. Ayxon yana qanaqadir obunachilar qo'shildi. Mana ko'rishingiz mumkin, uje kimdir qo'shib. Va mana uje 6 ta odam qo'shildi. Bular hammasi aktiv odamlar. Nimaga? Aktiv obunachilar. Mana bu hammasi aktiv obunachilar. Ko'rishingiz mumkin. Hech qanaqa nakutka degan narsa yo'q. Nimaga? Sababi mana bu yer ko'rishingiz mumkin, 4 ta, 5 ta. Mana ko'rib tursa, tema bir-biriga mos bo'lgani uchun, obuna o'zbek qilib qo'yganim uchun mana bu yerda prosmotraga like bosyapti. Chunki bular o'zi qiziqadi. Bular hamma qo'shilayotgani obuna uchun qo'shilgan, ya'ni o'zbek aktiv obuna yig'ish uchun. Bular hammasi o'zining kanali uchun ishlatyapti. Sizlar ham shunday qilib bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Bu yerda esa obuna ro'yxat berganingizdan so'ng esa yangilab turib, nechta obunachi qo'shilayotganini ko'rib tursangiz bo'ladi. Bo'ldi. Mana shu holatda nakurtka deb o'zbek aktiv obunachilaringizni urasizlar. Bu haqida men birinchi qism videosida ham chiqargan. Mana bot tomonidan qo'shilib borilyapti. Chunki bot kuzatib boradi. Bitta, ikkita, uchta, 4 ta obunachi qo'shildi uje. Tez orada qolganlari qo'shiladi. Hech qanaqasiga problema bo'lmaydi. Xo'p, Yanga sizga asosiy akkauntingizdan bo'lib turib, shuncha kanalga a'zo bo'lish xohlamayman, shunaqa ishlash uchun desanglar, sizlarga o'zim xizmatimdan tavsiya etaman. Nimaga? Reklama bo'lishi kerak, obязательно anchitib reklama qilyapman videoga. Nakurtka botimiz ochilgan. Bu botimiz orqali siz nomer olishingiz mumkin, kanalingizga odam qo'shtirishingiz ham mumkin. Ya'ni botimiz sirkasi, bu bot sirkasi ham video opisiyaniyasida bo'ladi. Kirib o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, botda bemalol boshqarsanglar bo'ladi. Botga start bosganingizdan so'ng esa mana bu yerda kanalga a'zo bo'lishingiz kerak deyapti va qo'shilishni bosasizlar. O'zimiz rasmiy kanalimiz bu. Tekshirishni bosasizlar. Bosganingizdan so'ng esa sizga obязательно menyu ochib beradi. Mana buyurtma berish, nomer olish bo'limini bossanglar, mana bu yerda arzon davlatlar ro'yxatida 10 talikni bosasizlar. Mana ko'rib tursa Pokiston, AQSh nomer 9300 so'm. Mana video olayotganim o'sha AQSh nomer tomonidan olinyapti. 9300 so'mga nomer olasizlar. Bu ancha-munchaga ko'p turadigan nomerlar bo'ladi. Va undan tashqari esa sizga mana shu nomerlar nomerni qanday olishni xohlasanglar, masalan uchun 9300 so'm hisoblanmaydi, hisob to'ldirish bo'limini bosa olib, bu yerda qo'llanmalar bo'limini ko'rib olsanglar, mana nomer olish haqida video chiqarganman, qo'llanma bo'limiga bemalol ko'p turib nomer olsanglar bo'ladi, bemalol besiz nomer olasizlar. Bundan tashqari buyurtma berish bo'limi orqali siz Telegram, Instagram, TikTok, YouTube va boshqa platformalarga nakut kirishingiz mumkin. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Aksiyalar tanishib chiqishingiz mumkin, yo'qsa hisob to'ldirib nakutga zakaz bersanglar bo'ladi. Bunga video shundan iborat edi. Video yoqqanmasa videomizga maksimal like bosing va kanalimiz yangi bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Chunki sizlar qadar barcha turdagi foydali va content maker videolar bizning kanalda topishingiz mumkin. Sizlarning yaqin daqiqalar ichida boshlig'ingiz bo'ldi. Keyingi videolarcha ko'rishguncha xayr do'stlar.